merubah boy. Fahş işler getirdi, kıyamet yakın mı dimende? Kalplerde iman nuru soldu, kıyamet yakın mı dimende? Yalgan getirdi ki bazarlar, ümçeler hem kubdül azarlar. Yalgan getirdi ki bazarlar, ümçeler hem kubdül azarlar. Toshlarga to'ldi-ku mozorlar, qiyomat yaqinmi deymanda. Toshlarga to'ldi-ku mozorlar, qiyomat yaqinmi deymanda. Tarsa otaga qiz qilib solmaydi onaga kim xor qildi kim zor bolaga qiyomat yaqinmi deymanda musulmonman deymiz tillarda lekin iymon yo'qdir dillarda saxovat qolmagan qo'llarda qiyomat yaqinmi deymanda qizlarning qolmadi Bunga sabab balki onasi Qizlarning qolmadi hayosi Bunga sabab balki onasi Gapim o'tkaza olmas otasi Qiyomat yaqinmi deymanda Gapim o'tkaza olmas otasi Qiyomat yaqinmi deymanda o'zga yurtlarda yerlari o'tirar uylarda ular qanday erkak ekanda qiyomat yaqinmi deymanda amal qilmas ilmiga mulla bu qanday savdo astagfirullah bizni aldab qo'ydi mol dunyo qiyomat yaqinmi deymanda xudodan qo'rqmaydi zinokor may ichib o'zin xor qilgan bisyor xudodan qo'rqmaydi zinokor may ichib o'zin xor qilgan bisyor ota ona farzand yo'liga zor qiyomat yaqinmi deymanda ota ona farzand yo'liga zor qiyomat yaqinmi deymanda Hali bo'lmasin qiyomat Alloh bizga bergin imkoniyat Hali bo'lmasin qiyomat Alloh bizga bergin imkoniyat Biz hali qilmadik ibodat Qiyomat bo'lmasin qiyomat Biz hali qilmadik ibodat Qiyomat bo'lmasin qiyomat Qiyomat bo'lmasin qiyomat